Siz nima qildi? Tashlamoqchi bo'ldingmi? O'g'illarimni tuqqanimdan afsuslanaman. Sirdaryo viloyatining Shirin shahridagi ayol o'z farzandlarini suvga tashlamoqchi bo'lgan haqidagi videolar tarqaldi. Ekologiya xodimlari ularni qutqarib qolgani haqida ma'lumotlar bor. Xo'sh, aslida voqea qanday bo'lgan edi? Bu haqda tez fursatlarda xabar beramiz. Siz nima qildi? Tashlamoqchi bo'ldingmi? O'zingizning bolalaringizmi? Ha. Aslonimni tuqqanim deyapti. Isming nima seni? Umidjon. Umidjon? Sen kichi? Murodjon. Murodjon? Qayerga ketdi to'lay? Qayerga deb olib chiqdi? Ay, uyga. Bozorga? Bozorga deb olib chiqdi. Narsalar olib berdi. Keyin yerga to'xtaymiz dedi. Gez ko'priga. Jaring qayerda? Ketdamisan? Kinchi, mana qattiq-qattiq gapir. Afsuski, oramizda shunday noinsof insonlar ham bor. Bu inson ochiq qoldirilgan Labo avtomobilidan pul o'g'irlagani aytilmoqda. Tijorat banklarida dollar kursi ko'tarildi. 17-dekabrdan boshlab O'zbekistondagi tijorat banklarida 1 AQSh dollarini 10500 so'mdan sotish boshlandi. Ayrim tijorat banklarida bugundan valyuta sotish va sotib olish kurslari o'zgardi. Xususan, ba'zi banklarda kurs 20 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollarini 10500 so'mdan sotish boshlangan. Sotib olish kurslari esa 10440 so'mdan boshlanyapti. Eslatib o'tamiz, avvalroq Markaziy bank 15-dekabrdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgilagan. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 20.105 so'mga ko'tarilib, 10463 so'm 12 tiyinni tashkil etgan. Toshkent yoshlar o'rtasidagi 4-chi Osiyo o'yinlariga mezbonlik qiladi. O'zbekiston 2025-yilgi yoshlari o'rtasidagi 4-chi Osiyo o'yinlariga mezbonlik qiladi. Milliy Olimpiya Qo'mitasi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, Ummonning Masqat shahrida Osiyo Olimpiya Kengashi va 2025-yil qit'amizda o'tadigan yoshlar Osiyo o'yinlarining mezboni o'rtasida shartnoma imzolandi. Assambleyada Toshkent shahrining 2025-yil bo'ladigan 4-chi yoshlar Osiyo o'yinlarini qabul qilishi rasman tasdiqlandi. Shundan so'ng O'zbekiston hamda Osiyo Olimpiya Kengashi o'rtasida musobaqaning o'tkazilishi borasida shartnoma imzolandi. Tadbirda O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi raisi Rustam Shoabdurahmonov, Jismoniy tarbiya va sport vazirining birinchi o'rinbosari Ravshan Ermatov, Milliy Olimpiya Qo'mitasi bosh kotibi Toshkent 2025 4-chi yoshlar Osiyo
o'yinlari direktori Oybek Qosimov hamda qo'mitaning rais o'rinbosarlari va maslahatchilari Toshkent shahar hokimligi vakillari qatnashdi. Toshkentning 2025-yilgi yoshlar Osiyo o'yinlarini qabul qilish yuzasidan tuzilgan shartnomaga Osiyo Olimpiya kengashi prezidenti Shayx Ahmad Ahfahat Al-Saboh, Osiyo Olimpiya kengashi vitse-prezidenti Otabek Umarov, Milliy Olimpiya qo'mitasi raisi Rustam Shoabdurahmonov, Jismoniy tarbiya va sport vazirining birinchi o'rinbosari Ravshan Ermatov va Toshkent shahar hokimligi vakili Izzatbek Jo'rayev imzo chekdi. Ushbu musobaqa davomida O'zbekistonga 5000 dan ziyod mehmon kelishi kutilmoqda. Bitcoinning narxi birinchi marta 20 000 dollardan oshdi. 16 dekabr kuni Bitcoinning narxi birinchi marta 20 000 dollardan oshdi. Bu ushbu kriptovalyuta muomalaga kirganidan beri unga berilgan eng yuqori narx hisoblanadi. Chorshanba kuni Bitcoinning narxi 4-5% qimmatlab 20 440 dollarni tashkil etdi. Bitcoin shu yilning o'zida 170% qimmatlagan. Bunga katta investorlarning Bitcoinga ko'proq umid bog'layotgani sabab bo'lgan. Chunki Bitcoinni tezkorlik bilan olish mumkin. U inflyatsiyaga qarshi yaxshi qarshilik qila oladi va Bitcoin kelajakda asosiy to'lov uslubi bo'lishi kutilmoqda. Avvallari yirik sarmoyadorlar kriptovalyuta bozori shaffof bo'lmaganligi uchun undan foydalanishdan chekinishayotgan edi. Ammo Amerika kripto sanoati ustidan nazoratning kuchaytirilishi ushbu xavotirlarning kamayishiga yordam berdi. Qish mavsumiga tayyorgarlikda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni hal etish hamda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha aniq vazifalarni kelishib olishimiz kerak. Xalq qabulxonalariga murojaatlar soni bu yil o'tgan yilga nisbatan ko'mir, gaz, elektr energiyasi ta'minoti bo'yicha keskin oshgani joylarda qish mavsumiga tayyorgarligimizda muammolar ko'rinib turibdi. Elektr, tabiiy va suyultirilgan gaz hamda issiqlik ta'minotida tez-tez uzilishlar aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Benzin narxini oshgani ham aholi o'rtasida jiddiy muhokamalarni keltirib chiqarmoqda. Umuman olganda ijtimoiy tarmoqlarda aholining energiya ta'minoti muammolari bilan bog'liq qariyb 2000 ga yaqin maqolalar va videoroliklar orqali chiqishlar qayd etilgan. Men yana bir marta mana shu ijtimoiy tarmoqlarga, ommaviy axborot vositalariga minnatdorchilik bildirmoqchimanki, bular mana shunday muammolarni bizga yetkazyapti. Oshkoralik deganimiz bir-birovimiz bilan mana shu muloqot, ochiqlik natijasi mana shundan dalolat. Joylardagi rahbarlarning ishlari natijadorligiga ijtimoiy tarmoqlarda aholimiz xolis baho bermoqda. Bu ham adolatli baho. Qish mavsumida tarmoqlar va hududlar elektr energiyasi uzluksizligini ta'minlash uchun sutkasiga 10-12 million kilovatt soat qo'shimcha elektr energiya ishlab chiqishimiz zarur. Oxirgi 3 yilda mustaqillik yillarida amalga oshirilmagan umumiy quvvati 2280 megavatt bo'lgan To'raqo'rg'on, Taxiatoshda 2-tadan, Navoiy va Toshkent issiqlik stansiyalarida 1-tadan yangi energiya bloklar ishga tushirildi. Bu ham juda katta mablag', juda katta harakat, juda katta natija desak bu to'g'ri. Albatta, 30 yilda aholi soni 2 barobarga o'sganini inobatga olsak, 3 yilda 30 yillik qoloqlikni bartaraf etib bo'lmasini hammamiz bilamiz. Bu yilgi qishni ham inobatga olib, juda katta rejalar qilyapmiz. Hozir bu yil qishni qanday o'tkazamiz degan hisobot bo'lish kerak. Respublika bo'yicha bir kunda o'rtacha 2140 ta mahalladagi 1 million 432 mingta xonadonda elektrdan uzilishlar kuzatilgan. Ushbu uzilishlarga asosan elektr energiyasiga bo'lgan iqtisodiyot tarmoqlari va aholi talabining kundan-kunga oshib borishi, shuningdek, taqsimlovchi tarmoqlarning 60% eskirganidan dalolat. Qaysi viloyat va tuman shahar hokimi respublikadan mablag' ajratilishini kutib o'tirmasdan ichki imkoniyatlardan kelib chiqib, ushbu elektr tarmoqlarini yangilash bo'yicha bosh qotirmoqda. Sanoqli. Ikkinchidan, aholi va tarmoqlarning tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash borasida qator muammolarni hal qilishimiz kerak. Gaz tizimi bilan bog'liq muammolar bugun yuzaga kelmagan, balki 30 yildan beri bizni qiynab kelayotgandan barchamiz albatta xabardormiz, lekin buni bahona qilishga hech kimning haqqi yo'q. O'zi gaz nuqtai nazaridanda shochik yo'qligi uchun shunday bo'lyapti. Agar shochiklar joyiga qo'ysak, biz o'zimizni gazimiz bemalol o'zimizga yetadi. Agar o'g'irlik bo'lmasa, noinsoflar ko'p. 20-dan 10-gacha 20 kun har bir viloyat hokimi, mahallalar raisi bilan birga yangi tizimga o'tamiz. Ertalab 8-dan 9:30 gacha va kechqurun soat 8-dan 9:30 gacha viloyat hokimi hamma mahalla raislari bilan selektorda gaplash, hisobotini olasizlar. Suyultirilgan gaz, ko'mir va narx-navo.
Mana hozir topshiriq beraman. 5000 tonna qo'shimcha shakar bayramga. 5000 tonna qo'shimcha sholi, 2000 tonna o'simlik yog'di respublika bo'yicha arzon narxlarda yetkazib berish choralari ko'radi. Hamma zaxiralarimizdan olamiz. Bizda zaxiramiz bor, xudo xolasa qishdan chiqib ketishga. Biz bundaqa savollarga o'rganmaganmiz, lekin hayot bu yil bizga shunday saboq olib keldi-ku, ey, ko'zingni och mo'min musulmon, endi ob-havo o'zgaryapti. Noyabrda va dekabr boshida bunaqa sovuq bo'lmagan bizda. Iqlim o'zgarishga tayyor bo'lishimiz kerak. Hamma narsamiz bor. Xalqimizga shuni eson-omon yetkazib bersak, masala bo'lmaydi. Ana shu hamma rayon hokimlariga, viloyat hokimlariga, sektor rahbarlariga baho bo'ladi.